Mana, qizlar, bizga летний ko'rpa набор lar keldi. Mana shunaqa kletkali bo'ladi. Bir спалка si ham bor, qizlar, ikki kishilik, ikkita спальный ligi ham bor. Mana, qizlar, bu kletkaligi. Shu katta bolalarga ham, qizlar, tushib ketaveradi. Gulli летний ko'rpaligidan ko'raman. Летний ko'rpali ko'rpasi, qizlar, qalinligi ko'rasizlar. Bahor, yoz, kuzda maza qilib ishlatishadi. Mana, original brend, Xitoy фабричный, qizlar, размер lari katta. Bu ikki kishiligi, qizlar. Ikki kishiligini ham размер i katta bo'ladi. Mana, летний ko'rpalik qavilgan bo'ladi, qizlar. Yuvib, yuvib maza qilib ishlatasizlar. Mana, orqasi бежевый. Простыня si ham orqasi бежевый chiqadi. Xuddi rasmdagidek, qizlar, kombinatsiya qilib ishlangan bo'ladi. Bu ham простыня si ko'p. Ko'rsa ham kombinatsiya qilib ishlangan. Yumshoq, qizlar, ovolinglar. Maza qilib ishlatasizlar. Mana shunaqa sumkada bo'ladi. Qozakaga olsam ham.